Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Yan Progress'ga xush kelibsiz. JavaScript. Hozirda zamonaviy veb dasturlashni JavaScriptsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Har bir frontend dasturchisi JavaScriptni bilishi shart. Nafaqat frontend, balki hozirda JavaScriptni bo'lmoq hisoblanadigan Node.js orqali backend dasturlashda ham JavaScriptdan foydalanilmoqda. Va bugun men sizlarga JavaScript haqida gapirib beraman. JavaScript bu veb sahifalarini o'zaro ta'sirini hosil qilish uchun foydalaniladigan dasturiy tildir. Bu sahifaga hayot beradi, ya'ni foydalanuvchini jalb qiladigan o'zaro ta'sirlanuvchi elementlar va animatsiyalar hosil qiladi. Agar bosh sahifada qidiruv qutisini ishlatgan bo'lsangiz yoki videoni tomosha qilgan bo'lsangiz, u JavaScript orqali ishlayotgan bo'lishi mumkin. JavaScript hozirda Tube reytingida 7-chi o'rinni egallab turmoqda. Keling endi ushbu dasturlashning tarixi haqida gapirib beraman. JavaScript 10 kun ichida 1995 yilda NetSpace'da ishlagan muallif Brandon H tomonidan yaratilgan. Dastlab u Mocha deb nomlangan, keyin esa LiveScriptga o'zgartirilgan. Tilning boshlang'ich versiyasi faqat NetSpace brauzeri bilan cheklangan va kam funksionallikka ega edi. Ammo vaqt o'tishi bilan uning ustida izlanish olib borgan dasturchilar jamoasi tufayli qisman rivojlanib bordi. 1996 yilda JavaScript standartlashtirildi va ECMAScript rasmiy nomi berildi. 1998 yilda ECMAScript 2 va keyingi 1999 yilda ECMAScript 3 chiqdi. Bu bugungi kunda nafaqat turli xil brauzerlarda, balki turli xil qurilmalarda, shu jumladan mobil va kompyuterlarda ishlaydigan JavaScriptga aylandi. O'shandan beri JavaScript o'sishini davom ettirdi. JavaScript 2016 yilda ishlatadigan saytlarning 92% tashkil etdi. 20 yil ichida u oddiy dasturlash tilidan veb ishlab chiqaruvchilar uchun eng mashhur vositalardan biriga aylandi. JavaScript Java'ga mutlaqo tegishli emas. JavaScript va Java ikki xil kompyuter tilidir. Ikkalasi ham 1995 yilda ishlab chiqilgan. Java obyektga asoslangan dasturiy til bo'lib, u kompyuter muhitida mustaqil ishlash mumkin degan ma'noni anglatadi. Boshqa tomondan JavaScriptni webga asoslangan dasturning bir qismi sifatida ishlashga mo'ljallangan matn asosida dasturlash tilidir desak ham bo'laveradi. Webga asoslangan muhitda ishga tushishdan oldin tuzilishi kerak bo'lgan Java dasturlardan farqli bo'laroq JavaScript HTML'ga birlashtirish uchun mo'ljallangan. Barcha katta web brauzerlar JavaScriptni qo'llab-quvvatlaydi. JavaScript haqida eng muhim narsa uni web kodingizdan foydalanish uchun qanday yozishni bilishingizga hojat yo'q. Internetda bepul JavaScript yozilgan skriptlarni topishingiz mumkin. Bunday kodlardan foydalanish uchun bilishingiz kerak bo'lgan yagona narsa taqdim etilgan kodni veb-saytingizga to'g'ri joylarga qanday joylashtirishdir. Bunday JavaScriptdan foydalanish uchun yozishga hojat bo'lmasa-da, ayrim kod yozuvchilari buni qanday qilishni bilishni istashadi. JavaScriptda mavjud kodni yaratish uchun maxsus dastur talab qilmaydi. Windows uchun Notepad kabi tekst muharrirda sizdan JavaScriptni yozishingiz uchun kerak yoki undan boshqa kod redaktorlari, masalan Sublime Text yoki Atom. JavaScript va HTML bu boshqa narsalar. HTML va JavaScript ikki xil narsadir, lekin ular bir-birini to'ldiradi. HTML static web contentni aniqlash uchun mo'ljallangan formatlash tili. Bu web sahifani uning asosiy tuzilishi bilan ta'minlaydi. JavaScript bu haqidagi bu sahifadagi dinamik vazifalarni, masalan animatsiya yoki qidiruv maydonchasini bajarish uchun mo'ljallangan dasturiy tildir. JavaScript web saytning HTML tizimida ishlash uchun yaratilgan va odatda bir necha marta ishlatiladi. Agar siz kod yozishni davom ettirmoqchi bo'lsangiz, ularni alohida fayllarga joylashtirsangiz, JavaScriptga osonroq kira olasiz. JavaScriptni HTMLga tek kiritish orqali bog'laysiz. JavaScriptdan foydalanishning afzalliklari bu ulardan biri saytga darhol javob yozishdir. Ular biror narsa kirishni unutganmi yo'qmi, sahifani qayta yuklanishini kutish shart emas. O'zaro ta'sirni oshirish. Foydalanuvchilar sichqonchani bosganda yoki klaviatura orqali ularni faollashtirganda siz interfeyslarni yaratishingiz mumkin. Boyroq interfeyslar. Siz JavaScriptdan saytga tashrif buyuruvchilarga boy interfeys berish uchun drag and drop tarkibi qismlari va slider kabi narsalarni foydalanishingiz mumkin. JavaScript 20 yildan ortiq vaqtdan beri ishlab kelmoqda. U hech qachon rivojlanishdan to'xtamaydigan tillardan biridir. Hozirgi kunda JavaScriptni bir qancha kutubxonalari va frameworklari mavjud. Ulardan ko'p foydalanilganlari React.js, Vue.js, Ember.js, Adobe Sprite, Angular.js, Dojo, X.js, jQuery, Mutools, Prototype, Cookstool, Underscore va Node.js'dir. Menda hozircha shular. Umid qilamanki, ushbu video sizga ma'qul keldi.
Agar videosiga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va kommentariyalarda izoh yozishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.